Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Mana do'konimizda sizlarga har xil razmerdagi xontaxtalarni tavsiya qilamiz. Ko'rishingiz mumkin. Xontaxtalar kimga qiziq bo'lsa, mana har xil razmerlari bor. Mana shu katta xontaxtani razmeri 1.30 ga 2,5 metr. Mana oyoqlari qalin. Sosnadan bo'lgan, tepasi xamirki. Mana undan keyingi razmerimiz 1.30 ga 2 metr. Buni narxi hozirda 450 ming so'm kami bor. Bu kattalari 600 ming so'm. Keyingi razmerimiz 1.20 ga 2 metr. Bu xontaxtamizni narxi hozirda 380 ming so'm. Mana bunaqa kichkinalari bor, 90 ga 1.30. Narxlari 220 ming so'mdan. 80 ga 1.5 metrliklari bor. Bularning narxi ham 220 ming so'm. 80 ga 1.20si bor, 190 ming so'm. Har xil 1.10 ga 1.70 bor, ikkitasi 5 metrli uyga tushadi. Buni narxi hozirda 330 ming so'm tushib beramiz ozgina. Do'konimizda har xil turdagi xontaxtalar bor. Mana bunaqa yig'ma xontaxtalar ham yasayapmiz. Bularni hozir mana dastavka qilib Toshkentga chiqarib yuboryapmiz. Shunaqa yig'ma xontaxtalarga ham zakazlarni qabul qilamiz. Bularni hozirda mana shu 70 ga 1.20si. Shularni hozir narxlari 400 ming so'm bo'lyapti. Xo'p. Har xil turda bor xontaxtalar. Manzilimiz mana Marg'ilon tomondan kelishda Qumtepa bozori yo'lida mana do'konimiz joylashgan. Nomerlarimiz 33lik 274 49 49, 90lik 274 49 49. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bunaqa kichkina xontaxtalarimiz ham bor. Mana 60 ga 1 metr. Bular 120 ming so'm sotilyapti. Har xili bor. Mana kvartirani balkoniga ham bor. 60 ga 1.30. Bemalol telefon qilaverasizlar, raqam ham qoldiramiz. Yetkazib berish dastavka xizmatlari ham bor, faqat pulli. So'rilarimiz ham chiqyapti. Mana tapchan so'rilar har xil turda, bular ham endi sekin-sekin ko'paytiryapmiz ularni.